Urmog'i zo'r. Obuna bo'lib qo'yinglar. Nihoyatda zo'r, yaxshisi. Obuna bo'lib kuzating. Bitta dona videomiz aktivligini qaranglar. Sizlar ham like, подписка lar bosib qo'yinglar. Hammaga rahmat. Instagramni kuchini ana endi bilyapmiz. Instagramdan ko'rib kelganlarga arzon qilib beraman deganman. Kelaverasizlar, haqiqatdan arzon qilib beryapman. Obuna bo'lib kelinglar faqat. Bitta video oluvdim, bilyardda oshna 500 mingta просмотр. Bitta olaylikmi? Shu odam bilan ko'rish uchun nima qilish kerak? Kommentariyaga yozinglar. Obuna bo'lib kuzatib tursalar, shu xurmoni hammasini sotib, shu blogerni oldiga borsa bo'ladimi? Xurmo sifatli lekin.